Ümit Mukimov degan birodarimiz, ustoz nasroniylardan Allohni yagona Iso alayhissalomni payg'ambar deydiganlari bor ekan. Ular musulmonmi debdilar? Yo'q, musulmon emas. Ular Muhammad alayhissalomga iymon keltirmagunlaricha musulmon bo'la olmaydilar. Yuqorida Muslimni rivoyatini keltirdim. Payg'ambar alayhissalomni eshitib, payg'ambar Muhammad payg'ambar kelgan degan gapni eshitib va u zotga keltirgan, u zot olib kelgan risolatga iymon keltirmaguncha mu'min bo'la olmaydi. Aniq jahannamga boradi deganlar. U bularni majburlashlikka dalolat qilmaydi lekin. O'zining dinida qolsa qolaversin, lekin bizning aqidamiz shu. Musulmon mu'min bo'lish uchun la ilaha illallohning davomida Muhammad Rasululloh bo'lish kerak. Bu ikkita kalimasiz iymon tugal bo'lmaydi.